beramiz. Bu so'zsiz ta'limni sifatiga va ta'lim jarayoniga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Keling, hamma biladiki, ta'lim bu yükselish va har bir texnologiya va kelajakning kaliti. Demak, ta'limga qandaydir e'tibor berish bu juda katta natijalar beradi. So first, let's talk about technology. So we live in an age where technology is rapidly advancing. So it's changing the way we approach education. With tools like online learning platforms, virtual reality, and artificial intelligence, we can create personalized learning experiences that cater to each student's unique needs and abilities. We can also provide access to education to people who might not have had it before. So whether that's because of geographic location, financial limitations, or other factors. Hammaga ma'lumki, oldin masalan ta'lim olishda geografik qandaydir cheklanishlar yoki moliyaviy cheklanishlar bor edi, lekin bugungi kunda innovatsion o'zgarishlar tufayli talaba xohlagan joydan ta'lim olishiga va ta'limni shaxsiylashtirishga, ya'ni o'quvchining ta'lim oluvchining vaqtiga qarab tuzilishiga yordam beryapti. Va bunday bu texnologiyaga misol qilib onlayn platformalar, virtual voqelikni va sun'iy intellektni misol qilsak bo'ladi. So here are some of the latest innovations for technology-enabled learning. So first is adaptive learning platforms. So adaptive learning platforms are actually becoming more advanced, leveraging machine learning and big data to personalize learning experiences for students. So for example, platform called EdUp and CK12. So EdUp is actually better for mobile LMS or learning material system, an integrated authority tool designed for today's digital habits, delivering more engaging and effective micro-learning directly to your user's device anytime, anywhere. So another example, like I've mentioned before, is the CK12. So CK12 is free, and it is open source content and technology tools to help teachers provide learning resources, and of course, with different modalities. So in this CK12, it's actually a high quality customizable educational content suited to multiple different types of learners. So it actually allows teachers and students and others to innovate and experiment with new models and customization and experimentation of teaching and learning styles. Demek birinchi bo'lib adaptive learning platforma haqida gapiramiz. Bu har bir ta'lim oluvchiga qulay bo'lgan variant bo'lib, mobile versiyasi. Demak, oldingi masalan 10 yil avval har xil laptoplar va kompyuterlardan ko'ra kuchliroq bo'lib, bu o'quvchiga o'ziga moslashgan ravishda ta'lim olishga yordam beradi va bundan tashqari o'qituvchi bilan bog'lanishga yordam beradi. CK12 platformasi bu tekin platforma bo'lib, bunda o'quvchilar turli
ta'lim olish jarayonlarini o'tishlari mumkin va bunda har xil har xil bilim darajasi har xil bo'lgan o'quvchilar o'zlariga mos darajani tanlashlariga imkon bo'ladi. So next. Second innovation under technology-enabled learning is augmented reality. So it is increasingly being used in education to enhance the learning experience. So for example, the app called Elements 4D, as you can see on the picture. So it allows students to interact with the elements without having to carry out exhaustive and expensive experiments. It's a fun way to study chemistry, and the app comes with lesson plans tailored for elementary, middle, and high school students. Keyingisi bu to'ldirilgan reallik, ya'ni bu 4D moslamalari orqali o'quvchilarga tajribalar o'tkazishga yordam beradi va bu tajribalarni qandaydir qurilmalarsiz bevosita o'tkazishga moslashgan bo'lib, bu metodni boshlang'ichdan tortib to bitiruvchi katta sinflarga moslashtirish mumkin. So third is mobile learning. So it is becoming more popular, allowing students to access learning materials and interact with their peers and teachers from anywhere. Mobile app like Duolingo for different languages and Quizlet that are popular examples of this approach. Keyingisi bu mobile bilim olish. Bunda har xil ilovalar mavjud. Masalan, Duolingo va Quizlet ilovalari. Ular juda ham ommalashib bormoqda, sababi juda qulay va o'quvchilarga juftlikda ishlashga, hamkorlikda ishlashga yordam beradi. Bundan tashqari o'quvchilar bilan dunyoning qaysi burchagida bo'lmasin muloqot qilishga yordam beradi. So next, let's talk about project-based learning. So this approach to education emphasizes hands-on experiments or hands-on experience and real-world problem solving. So instead of just memorizing facts, students are challenged to apply their knowledge and skills to create something tangible and meaningful. This not only helps students to retain information better, but it also prepares them for the workforce by giving them practical experience in the field. Keyingisi bu loyiha asosida ta'lim olish. Bunda bu amaliy jarayon bo'lib, o'quvchiga bir muammo beriladi va bu muammoni hayotga, real hayotga bog'lab yechish taklif beriladi. Bu nafaqatgina yangi olingan bilimni eslab qolishga, balki keyingi hayot davomida o'sha ishga joylashganda ham muammolarni yechishga va qandaydir jarayonlarni hal qilishga unda bolada qobiliyatlarni shakllantiradi va bolaning qilgan ishini, o'quvchining qilgan vazifasini qandaydir aniq va mazmunli qilib sezilarli ko'rsatishga yo'naltirilgan. So the first innovation for project-based learning is what we call design thinking. So this is actually a problem-solving approach that is gaining traction in education. It involves identifying a problem, empathizing with the user, ideating potential solutions, prototyping and testing solutions. So, and then implementing is the final solution in this actually approach. So this approach encourages creativity, collaboration, and critical thinking skills in students, as you can see on the picture. These are actually the picture of my students doing the design thinking.
Keyingisi design thinking, bu real hayotdagi muammoni yechishga yo'naltirilgan bo'lib, bunda birinchi bosqich bu muammoni ko'ra bilish, keyin uni his qilish, keyin muammoni yechimini topish va yechim topishda prototiplash, keyin sinov o'tkazish. Sinov asosida eng yaxshi yechimni topish yo'naltirilgan bo'lib, bu jarayonda o'quvchilar kreativlikni o'rganishadi, birga ishlashni o'rganishadi, tanqidiy fikrlash ko'nikmalarini shakllantiradi. So another example of innovation under project-based learning is what we call maker spaces. So it is actually becoming more common in schools, providing students with access to tools and materials to create and build projects. Maker spaces can include 3D printers, laser cutters, and other tools that allow students to bring their ideas to life. Keyingi metodimiz bu ishlab chiqarish maydoni. Bunda o'quvchilar o'zlari bir narsalar yasashga va uni hayotga tatbiq etishga o'rganishadi. Bunda 3D printerlar, lazer kesgichlar va boshqa turli moslamalar yordamida bu metoddan foydalanish mumkin. Okay, so the third innovation under project-based learning is what we call social emotional learning, or SEL. So it is actually integrated into project-based learning. So when we say SEL, it involves developing skills like empathy, communication, and problem solving, which helps students work more effectively in teams and develop more meaningful projects. Keyingi metodimiz bu ijtimoiy xususiy ta'lim. Bu avvalgi metodlarimizga bilan chambarchas holda olib boriladi va bunda o'quvchilar o'zlarining his qilish, birovning dardini, balki qandaydir muammolarni his qilish jarayonlari orqali va shu muammoga yechim topish orqali yanada effektiv va ta'lim olishda qandaydir muvaffaqiyatga erishishga va sezilarli progressga erishiladi. Okay, now third, let's talk about flipped classrooms. So this approach turns traditional teaching methods on their head by having students watch lectures and take notes at home, and then come into the class to work on projects and collaborate with their peers. So by doing this kind of flipped classroom approach, students can take control of their own learning and work at their own pace, while still having access to the expertise of their teachers. Keyingisi bu flipped classroom, siljuvchi xonalar. Bunda o'quvchilar o'z uylaridan bevosita ta'lim olishlari mumkin, video va leksiyalarni ko'rib o'z bilimlarini kengaytirishlari mumkin. Okay, so now let's talk about the latest innovations under flipped classroom approach. So the first one is what we call interactive video. So it is becoming more popular also, allowing students to engage with video content in a more meaningful way. For example of these platforms are Edpuzzle and many more actually. So for Edpuzzle, it allowed teachers to add questions,
quizzes, and other interactive elements to video content. Keyingisi bu demek interaktiv video bo'lib, bunda o'quvchilar bevosita o'sha muammoni yechish orqali o'yin tariqasida ta'lim oladilar. Masalan, et puzzle platformasi ilovasi, bunda o'quvchilar turli xil savollarga, topishmoqlarga javob berishlari kerak. So the second innovation under flipped classroom approach is what we call personalized learning plans. So it has been combined with flipped classroom approach together with personalized learning plans, which allow students to work at their own pace and on their own schedule. So the advantage of this approach is it gives students more control over their learning experience. Keyingisi bu xususiylashtirilgan ta'lim olish jarayoni bo'lib, bunda ta'lim oluvchi o'zining ta'lim olishiga o'zi e'tibor beradi va o'ziga qulay vaqt va jarayonlarni tanlashga qodir bo'ladi. Okay, so next innovation under flipped classroom approach is there are two. So it was called blended learning and hybrid learning. So when we say blended learning, it actually integrates digital technologies, especially online tools and techniques like Zoom conference, like Google Meet. So it is what we call the blended learning, integration of digital technologies. The next is what we call hybrid learning. So it is more specific to synchronous lessons that are taught live and remotely at the same time. When we say blended learning, there is actually also synchronous learning. At the same time, there are asynchronous learning. That's why it is called blended. It could be face-to-face and asynchronous. But when we say hybrid learning, the face-to-face and the online class is happening at the same time. Keyingisi bu qo'shma ta'lim olish, bunda gibrid va onlayn ta'lim olishning chambarchas bog'liqligi. Masalan, gibrid ta'lim olish jarayonida o'qituvchi bilan bevosita sinfda uchrashib ta'lim olish mumkin va onlayn ma'ruzalarni eshitish mumkin. Okay, so finally, let's talk about gamification. So this approach, from its title gamification, uses game mechanics and design to make learning more engaging and fun. So by incorporating elements like points, badges, and leaderboards, educators can motivate students to work harder and achieve more. So because games are inherently interactive, so they can help students develop critical thinking, problem solving, and collaboration skills. Keyingisi bu ta'lim jarayonida o'yinlarni qo'llash. Biz bilamizki, o'yinlar juda bolalar uchun qiziqarli va ular o'quvchida motivatsiyani, ta'limga qiziqishni va yutish qobiliyatlarini shakllantiradi. Okay, now let's talk about the innovations, the latest innovations under gamification. So the first one is what we call gamified assessments. So example of these two is what we call quizzes and game kit. So it allows teachers to create quizzes that use game mechanics like points and power-ups. O'yinga bog'langan baholanish bunga misol bo'ladi. Masalan, ta'lim olish bilimlar olingan bilimlarni tekshirish jarayonida mana shu o'yinlardan foydalanish juda qo'l keladi. Sababi o'yin jarayonida bola kamroq stressga va
hayajonga beriladi. Bolaga o'sha uni bilimini baholash jarayoni o'yin tariqasida o'tib ketadi. So second latest innovation under gamification is what we call virtual reality games. So it allows students to engage with content in a more immersive way. So for example, a game, as you can see on the picture, a game called Breaking Boundaries uses VR to teach students about climate change and its impact on the environment. Keyingisi bu virtual voqelik o'yinlari. Bu metodni biz tabiiy fanlarda qo'llashimiz mumkin. Masalan, bugungi kunda eng dolzarb bo'lgan masala iqlimning o'zgarishi. Bunda bu metod chegaralarni sindirish metodi bo'lib, o'quvchilarga atroflicha o'ylanishni o'rgatadi. So third, and the last under latest innovations for gamification is classroom escape room, or what we call escape rooms. So it allows students to work together to solve puzzles and challenges related to academic content. So these games encourage teamwork, problem solving, and critical thinking skills. Keyingi metodimiz bu qochish xonasi degan metod bo'lib, bunda o'quvchilar kritik fikrlashga, topishmoqlarni, jumboqlarni yechimini yechishga va hamkorlikda ishlashga o'rgatadigan metod. Okay, so all of these approaches that I've mentioned and innovation, they have one thing in common. They put student at the center of the learning experience. So meaning these are all student-centered approach. So by tailoring education to teach students' needs and abilities, we can create a more effective and rewarding learning environment. And by embracing technology and creative thinking, we can unlock the full potential of education to change lives and shape the future. Bu hammasini o'ylab qaraganda bu metodlarning barchasi o'quvchini birinchi o'ringa qo'yishga yo'naltirilgan bo'lib, student center, demak o'quvchi sahnada birinchi o'rinda. U bevosita o'zi ijodkor va o'zi quruvchi bo'ladi va o'zi olgan bilimiga o'zi javobgar bo'ladi. Va innovatsion texnologiyalarni birgalikda mana shu metodlar bilan qo'llash juda ham katta va e'tirofga sazovor cho'qqilarga bizni olib borishi mumkin. So my message for everyone today, let's embrace these modern approaches and innovations in education. Let's use them to create a new era of learning that is more engaging, more effective, and more accessible than ever before. And let's work together to build a world where everyone has the opportunity to reach their full potential through education. Va so'zimning yakunida sizlarni hammangizni dunyoni o'zgartirishga va o'quvchilarni yaxshi dunyoqarashini kengaytirishga yo'naltirilgan metodlarni qo'llagan holda ta'lim berishga chaqiraman. That's all for today. Kata Rahmat. Thank you very much for exciting presentation. Thank you. Arzumayda. Rahmat, hurmatli Tony Rose Gonzales xonimga minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli vaqtlarini ayamasdan ishtirok etganlari uchun. Bir savol bor edi,
hozir barcha ishtirokchilarni ham shu savol qiziqtiradi. Bizga shu Filippin davlati pedagoglarining kasbiy rivojlanish tizimi haqida qisqacha gapirib bersangiz, pedagoglar bu yerda o'zlarining metodikasini yangilash bo'yicha qanday ishlarni olib boradi? Okay, here's the question. What is the, in Philippines, the ways of learning, self-learning and boosting education and implementing the self-learning in teachers, among the teacher staff in Philippines? Oh, in the Philippines, our curriculum is actually American-based. So we use K-12 curriculum. So all that I've mentioned is actually integrated in the teaching classroom environment in the Philippines. Of course, there are some limitations with some facilities, but among the approaches that I've mentioned, the common that actually the teachers use is the design thinking. Because in design thinking approach, the teacher will actually can show a video, a scenario where there is a problem in the community, and the students now will start to think the possible solution. They collaborate each other, what they can do on that problem. So in that way, the student will not actually get the information from the teacher, but they're actually learning by doing and become a problem solver of the society. Filippin'de o'qituvchilar asosan design thinkingga yo'naltirilgan muammolarning yechimini topishga yo'naltirilgan yo'naltirib ta'lim olinadi. Bunda o'sha malaka oshirish jarayonida o'qituvchi duch keladigan muammoni yechimini topish maqsadida prezentatsiya qiladi va shu muammoga yechimlar topadi. Demak, bunday dizayn thinking yo'linida o'quvchi o'zi muammoni yechishga harakat qiladi va o'zi yechimlarni topish jarayonida yanada o'z bilimini boyitadi, kengaytiradi. Can I add more? I know the sentiments of the teachers. We don't have that. We don't have access on that. We don't have budget on that. But as a teacher, we must be creative. We must be resourceful. What is available in our environment or what we have, we plus our creativity, we can create an effective tool for learning. Shu yerda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Biz odatda mablag' yo'q yoki resurs yo'q deb har doim qandaydir vajlar topamiz, lekin o'qituvchi kreativ fikrlash kerak, tanqidiy fikrlash kerak va qo'lida bor narsani ishlatib qandaydir yechim topishga harakat qilish kerak. Chunki har doim har joyda kerakli sharoit va mablag' bo'lishi mumkin emas. Qo'lda bor narsani ishlatib yechim topishga harakat qilish kerak. Thank you very much. Katta rahmat. Mazmunli ma'ruzalar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Endi hurmat bilan so'z navbatini Shri Lanka mamlakatidan mutaxassis Buxoro universiteti Buxoro Innovatsiyalar instituti prorektori Janita Amarasinaga so'z navbatini beramiz. Уважаемые участники и гости конференции, слово предоставляется проректору Бухарского института инноваций Janita Amarasina. Assalamu alaikum. Can you hear me? You are welcome. Okay, very great to meet you and very honored to have this the wonderful sessions, and I would like to share my experience. Not actually, it's only my experience, and some I refer some research and the articles I read and I refer and get some best practices from the other country as well.
So when I going to, before I want to start my presentation, I want to know about the, it is listenable, you can understandable, right? Yes, yes. Let me translate. Okay. Bu yerda sizlar uchrashtirganda xursandman va prezentatsiyani boshlashdan oldin ozgina o'zimning shaxsiy kechmalar haqida o'rtoqlashmoqchiman. You may continue. Okay, wait. I want to share my, okay, I will share my, wait for a while, and I'm sharing my, sorry. Sorry. Okay. Can you, is it, Not yet. okay. Yes, you can see. Yes, okay. So actually it's about, when we talk about the innovation for education, so we want to think about what is the current situation of our all the nations, right? So in the beginning, we want to talk about what is about the education. It's education about the process, or it's about the process of improving knowledge, skills, and attitude of the students in qualitative and quantitative way, right? So, but in the currently all our country, like the developing countries like Uzbekistan and kind of country, they think about they're doing only for making the education system to create people to find a good job, for do everything for only for the for job purpose only. Dunyo bo'ylab O'zbekiston va boshqa mamlakatlarda insonlar yaxshi ish topish uchun harakat qiladilar va bu faqat mana shunga yo'naltirilgan bo'lib, demak ta'limda ham bu o'z aksini ko'rsatadi. But Something. Prezentatsiya jarayonida doktorimiz inglizcha gapiradilar, lekin prezentatsiya ko'p qilgan o'zbekcha, demak tarjima qilishga hojat yo'q deb o'ylayman. So you may continue. Okay, so before applying for any kind of innovation education system of your country or for your schools, for your institutions, we must think about this. What is this the requirement of your society or yourself? So before doing any kind of reviewing or innovations education, you must understand who is you are, and what is your culture, what is your background, what is your coming from. And secondly, you want to think about what is your skills, and you want to think about what is your passions, and what is your future exposures of yours, and what is the pain point of your country, and what is the pain point of your institutions or your society. And also you want to think about this all kind of things, and then you can decide what kind of education system you want to implement. Hello. So you may continue because everything in the screen is big. Okay. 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 Then if you think about the problem of the world, okay, if you think about the problem in the world, there are three main kind of problems. First one is the painful problem, and second one is the very urgent problem, and third one is the very passionate problem. You know, it's the corona vaccine in the last
2 years ago. It's spread all over the countries, and it's make a lot of damage to the society, right? And but innovative thinking, innovative education, and innovative research, innovative the findings make the problem solve into the society and give the vaccinate and produce vaccinate. And also, you know, we have the problem, like very urgent problem, the finding solution or finding some information, gathering some information and all these things. So Google find so many solutions for give them to the more appropriate solution for the world. And also we know the Apple company, they find the more innovative, modern technological equipment to the society to give the solution for the main, these three kind of solutions, right? And also in the Google, Apple, YouTube, and Facebook, this kind of all kind of the company, multinational company, they find what is the future, what is the society need, what is the world need, and what is the world want. So then they think they are on, and they find their own way to solve these problems, and they give the solution for information, solution for the technological phones, and solution for the video, solution for the networking. So what is the innovation is about? It's successfully implementing the new idea to create and to give value to the society by delivering the product and services. So when I talk about innovative educations, first we want to think about all of us. We have the idea. We have idea about our own idea. So we have this own idea we want to convert into the product or services, and this product and services give the value to the or some means to the society, right? So what is the importance of this given the value to the society? Because if you give this value to the society, you can earn more money. But if you not give from any value to the society, you cannot earn money. So money is the media of value exchange. But if you deliver more value to the society, you can earn more money. I'm not going to talk about more like about the technological and what is educational thinking about the technologically, but I want to just share about the concepts of innovative education, teaching and learning. There are two sides I mentioned here. First is about the innovative teaching. It's I call supply side, and other side is innovation learning. It's demand side, and it's also in students side, right? First one is allow. What do you do? It's about you must teach, you must deliver, you must cater to your students. What do you like? What do you love, right? It's the basic of the education, basic of the teaching, right? Innovation is not about the technology, not about the IT, not about the using these advanced data and everything. It must be, but the basic of innovation is about think about what is your love, what is your things, your passions, right? And second one is audio and video tools. You can use video and audio tools, because if you're going to do some like very traditional teaching method by to calculations, maybe doing everything like showing some historical places, and it's not attractive. But if you use some audio, some video clips, and using this kind of things, it's made very effective and efficient learning outcome. And also you can use brainstorming. Okay,
It's about brainstorming is about you can have this group of the classroom, and you can make these very comprehensive discussion about one or two matters, and then you can get more appropriate and more innovative, more creative idea through your team. And also, and class outside the classroom, it's also have very effective learning methods. It's about you can go beyond the classroom and maybe field visit or go other places and go outside of the your classroom, and you can use your creative thinking and creative way of teaching, and then you can implement and you can teach your students in proper way. And also you can give opportunity to your students to do the role play and welcome the new ideas from them, and then you can collaborate with the students and teachers, and you can make very effective education system as well. And also, and Tony also mentioned these things is about puzzles and games. I'm not going to talk about this mostly. And also introducing the lesson like a storytelling. It's very innovative way to teach to our students and motivate them to go far beyond our knowledge, right? And then we are moving to the demand side. Okay, then we move to demand side. We can say crossover learning. Student can learn from the not only from the classroom. It's informally. We can go to outside and discuss with the people. Like after classes, we have clubs, small clubs like science clubs, maths clubs, finance clubs, and language clubs. They can informally talk with each other, and they can make good knowledge. Okay, and also learning through the argument. The teachers who teach everything, then student can argue, and they can say their idea and debate them, and then it can be generate very wonderful ideas through the learning process. And incidental learning is very new learning method, because it's not well planned learning method. It's just give some cases and real world situation, like if something happen in your society or something happen outside of the classroom, and then you can just ask about what is your solution for this problem. If had to happen some kind of the situation like on the outside of your school, okay, sometimes like maybe an accident, maybe something like that. So you can just ask what is your solution for this kind of thing. It's the another kind of the learning and methods. And also learning by doing science, like the testing and look at use the telescopes and using and you see the stars and everything is by using these kind of this thing is also it's a very newly methods. And also the final one is embodied learning. It's about if you're doing some sports or something like activities, and you are physically and mentally combined with all of these, it's a very innovative learning method. Actually, I'm not going to talk about newly technology, about what is the we can find from the Google and Play Store. I'm not talking about this one, but I want to just mention here is innovative education is not about only technology, not about only IT, not about using modern facility like computers, using the keyboards and mobile phones, not only applications. It's about the thinking. We want to think about the way of thinking we want to find what is our society need, what is our student needs, what is our country needs, what is our people needs, and then we must think about how do I solve this problem by innovative way. So this is the basic of innovative education. And thank you very much for
given this opportunity, and thank you very much for having the wonderful discussion, because Tony already talked about very important and very comprehensive think about the innovation, education, and what is the world done. But the basic is finding the creatively finding the solution for the educations, but the using our own skills and own resources, and give our full potential and give our full contribution to the sustainable development of our country. Thank you very much. And I'm very finally I want to say the thing like the Nelson Mandela said, the education is the most powerful weapon which can use to change the world. So we can do this in the not only in Uzbekistan, for the world. So please, I always encourage you to think the innovative way and think innovative way, and you can make a very wonderful society and future of our students. Thank you very much. Thank you. Thank you. And thank you for exciting presentation. Shu yerda hammalarni ta'limda Nelson Mandelaning so'zlari bilan tugatmoqchiman bu tavsiyamni. Hammangizga rahmat. Bu xalqaro anjumanda qatnashishdan juda xursandman va hammangizga tashakkur bildiraman. Rahmat. Janita Amarasena janoblariga mumkin bo'lsa bitta savolimiz bor edi. We have a question for you. Thank you very much. Thank you. O'zbekistonlik o'quvchilarimizni, talabalarimizni potensiali haqida gapirib bersangiz, xorijlik mutaxassis sifatida. Can you share with your opinion according to concerning to Uzbek students and as a foreign expert? Yeah, thank you. Okay. I definitely I will do because now I am starting this, and I will make the difference of this kind of in the society as well. I will do my best for. Thank you very much for. No, what is your opinion concerning our national students levels of knowledge? Education, right? Knowledge. Yes. Because I'm thinking especially about the because I know the people, they have the good kind of knowledge. Knowledge is not the problem, but communications, like how to communicate your knowledge to the society, how to communicate to your knowledge, deliver your knowledge to the society, it is the problem, right? Everyone have their own skills and their own knowledge. The problem is how to deliver our knowledge and skills to the society. Then we won't think about that way, because we want to facilitate our students to how to use their knowledge to cater to the society, not just for doing the job is nothing. It's not making the money, making money, doing the job is, it's all the people are doing right? But how to develop their thinking and their attitudes and everything is important. So I'm thinking if we facilitate, like given the after education, we must give their career development, not just education. After education, we must give their guide. Okay, what do you want to be? What is your passion? What is your future exposure? So then we can guide them properly, and we want to identify all the ideas, and we can move them to the society to the next level. Because I'm always say they are not just for comfort to our level. They want to be more than our level, like beyond the sky, right? Beyond the sky. So I think we can facilitate them to like a career guidance, give
the consultations about how to do the business or how to make some innovative productions. And this is the way we want to do. The knowledge is already available. It's not about the debate. We don't want to debate about that. But the opportunities, we want to give the opportunity to our society, to our people, right? Thank you very much. It is my opinion. Sir. Demek bizim muammamiz bilimda emas, bilim hammada yetarli va keraklicha olish mumkin. Muammo olingan bilimni yetkazib berish. Bunda biz yoshlarga fag'onama o'sish, ularni kelajakda yutuqlarga erishishiga zamin yaratib berishimiz kerak. Shunda ular rivojlanish, o'zlari ham rivojlanadi va millat davlatimizni ham rivojlantirishadi. Thank you very much. Rahmat. Rahmat. Hurmatli konferensiyamiz mehmonlari va ishtirokchilari, bugungi konferensiyamizda Buxoro Innovatsiyalar instituti rektori, pedagogika fanlari doktori, professor Ro'ziyeva Dilnoza Somjonovna ishtirok etyaptilar. Bugungi kunda juda dolzarb bo'lgan, hammani qiziqtirgan mavzuda O'zbekistonda nodavlat oliy ta'lim tizimini rivojlantirish tendensiyalari bo'yicha ma'ruza qiladilar. Ustoz Dilnoza Somjonovna. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli rais, hurmatli mana bu konferensiyaning juda bir salohiyatli konferensiyaning ishtirokchilari. Avvalambor mana shu konferensiyaga taklif qilganlaringiz uchun, bizni universitetimizni hamkor sifatida tanlaganlaringiz uchun men minnatdorchilik bildiraman. Chunki men har yil kuzatib boraman, mana shu Sirdaryo viloyati, hozir endi nomini sal boshqacharoq aytyapmiz, malaka oshirish instituti der edik. Demak, har yil juda ham bir ko'p sonli chet ellik mutaxassislarni, o'zimizni respublikamizning katta yetakchi olimlarini ishtirokida juda yaxshi konferensiyalar tashkil qilasizlar. O'zinglarni mana bu qilayotgan ishinglar shu Sirdaryo viloyatini o'qituvchilarini malakasini oshirish, ularga yangi metodikalarni taklif qilish uchun qilayotgan ishlaringizni kuzatib men juda ham xursand bo'laman. Va albatta minnatdorchilik bilan, mana shu mamnuniyat bilan sizlarga bugungi kunda oliy ta'limda mana shu nodavlat oliy ta'lim muassasalarini rivojlantirish tendensiyalari haqida juda ko'p vaqtlaringizni olmasdan aytib berishga harakat qilaman. Menda texnik nosozlik, chunki men hozir kabinetimda emasman. Bilasizlar, hozir juda ham ish qaynagan payti yo'lda ketyapman. Shuning uchun shu kameram yoqilmayapti. Lekin men sizlarni zeriktirmaslikka harakat qilaman. Demak, bilasizlar, hech kimga sir emas, mana shu muhtaram prezidentimiz ilk mana shu prezidentlikni qabul qilib, o'sha demak shu lavozimga kelganlaridan keyin eng birinchi prezidentimizni murojaat qilgan masalalari mana shu oliy ta'lim bezovta va biz shu oliy ta'limda ishlovchi mana shu bevosita shu oliy ta'limga aloqador mutaxassislar sifatida biz shu narsani ichimizdan his qildik. Haqiqatda ham mana shu yoshlarimiz, men aytaman, shu 1 million yoshimiz agar men oliy ta'lim olaman deb murojaat qilsa, shu oliy ta'lim muassasalariga, ularni 70 ming, 80 mingtasi agar talaba bo'lsa, 920 ming, 930 ming yoshlarimiz ko'chada qolar edi. Va ular nima qilar edi? Rossiyaga gastarbayter bo'lib ishga ketar edi, boshqa joylarga, xullas o'zini bilimini, ehtiyojini demak o'sha namoyon qila olmasdan, demak yoshlarimizni shu yoshlik davridan, mana shu 17-18 yoshar yoshlik davridan ularni shu o'zimizni gap bilan aytganda sindirishga sababchi bo'layotgandik. Endi bir narsa borki, buni asosiy sababi yoshlarimizning bilimsizligi emas, davlatni mana shu oliy ta'limga qamrovni amalga oshirmaslikligi sababli yoshlarimizda mana shunday holatlar bo'layotgan edi. Mana hozir endi nodavlat oliy ta'lim muassasalarining tashkil qilinganligi bugungi kunda hammamiz bilamiz.
oliy ta'lim muassasalarining soni hozir respublikamizda 209 nafar, 210 nafarga yetib qoldi. Bu demak o'sha nodavlat oliy ta'lim muassasalarining hisobidan. Endi 2019-yilda o'sha qabul qilingan oliy ta'limni 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi. Shu konsepsiyada 2030-yilgacha oliy ta'limni demak nodavlat oliy ta'lim muassasalarining sonini 50 tagacha yetkazish masalasi qo'yildi. Bundan tashqari demak 2030-yilgacha mana shu bitiruvchilarimizni Dilnoz Islomjonovning ovozingiz kelmay qoldi. Hurmatli ishtirokchilar, bizda texnik sabablarga ko'ra ovozlari uzilib qoldi ustoz. konsepsiyasini Hurmatli konferensiyamiz ishtirokchilari, savollaringiz bo'lsa chatga yozib qoldirishingiz mumkin. Dilnoz Islomjonovna, siz ovozingiz man qaytib qo'shildim. Ming bor uzr. Bo'ldi mana. Demak 2020-yildagi mana shu ta'lim to'g'risidagi qonun 31-moddasida aniq-tiniq yozib qo'yildi. Litsenziyaga ega bo'lgan oliy ta'lim muassasalarining demak diplomlari davlat oliy ta'lim muassasalarining diplomlariga tenglashtirilishi masalasi. Va albatta mana bu yangi qabul qilingan konstitutsiyamiz. Konstitutsiyada barcha uzluksiz ta'lim shakllari bilan birgalikda nodavlat oliy ta'lim muassasalarini demak rivojlantirish masalasini davlatimiz o'zining vazifasi qilib belgiladi va bugungi kunda bu ishlar juda jadallik bilan amalga oshirilyapti. Mana bugun ertalab agar Yangi O'zbekiston gazetasini kuzatib borsangizlar, shu Yangi O'zbekiston gazetasida meni maqolam e'lon qilindi. Yoshlarimiz ertangi kunda emas, bugun sifatli ta'lim olish kerak degan mavzuda demak men bitta katta maqola berdim Yangi O'zbekiston gazetasiga va mana shu Buxoro Innovatsiyalar universitetida ta'limning sifatli tashkil qilishi uchun qilinayotgan ishlarni demak sanab o'tdim. Hozir bizni Buxoro Innovatsiyalar universitetimizni ochilganiga hali 1 yil bo'lmadi. Mana 15-noyabr kuni litsenziya olganmiz. Lekin bugungi kunda 10,000 kvadrat metr umumiy maydoniga ega bo'lgan o'sha o'quv binolarimiz, sport zallarimiz, yotoqxonalarimiz demak o'zini faoliyatini amalga oshiryapti. Coworking markazimizda 200 ga yaqin kompyuterimiz qo'yilgan va 197 ta kompyuterda talabalarimiz bemalol o'zlarini qiziqtirgan o'sha elektron kutubxonamiz bazasidan va o'zini o'sha fanlar bo'yicha bilimlarini oshiradigan hamma imkoniyatlar yaratilgan. 1,5 million kitob bazasiga ega bo'lgan elektron bazamiz, demak elektron kutubxonamiz ishlab turibdi. Angliyaning Qirollik universiteti bilan transport va logistikasi bo'yicha Qirollik universiteti bilan biz shartnoma imzoladik va 320 million so'mlik demak shartnoma asosida hozir ular bizga laboratoriya qo'yib beryapti. Mana shu transport logistikasi yo'nalishimiz uchun. Defektologiya yo'nalishimizda hozir mana shu Toshkentni Logopediya O'zbekistoni degan juda katta MCJ tashkiloti bor. Unda yaxshi logopedlar yig'ilgan, defektologlar yig'ilgan. Ular Buxoroda va Gulistonda hozir bizni filial ochib berishdi. Shu filialda bizni talabalarimiz stajirovka o'tadi. Rossiyaning universitetlari bilan 2 ta diplomlilikni hozir memorandumlarni imzoladik, oliy ta'lim vazirligi bilan kelishdik. 2 ta diplom olish ishlarini amalga oshiryapmiz. Xususan
umuman biz mana shu davlatimizdan, xususan bizni prezidentimizdan minnatdormizki, chunki mana men aytaman, shu 30 yildan oshiq oliy ta'limda ishlagan bo'lsam, juda ko'p armonlarim bor edi. Juda ko'p qilinishi kerak bo'lgan degan o'sha o'zimning g'oyalarim bor edi va shu g'oyalarimizni bemalol amalga oshirishga hozir imkoniyat berildi. Biz ta'limni sifatini oshirib, mana shu sifatli ta'lim berib, yoshlarimizga o'sha rus tilini, ingliz tilini, axborot texnologiyalarini hozir biz universitetimizda bepul kurslar bizni talabalarimiz uchun hammasini mana shu 4-kursni tugataman degancha bizni bitiruvchilarimiz mana shu ikkita tilni va axborot texnologiyalaridan demak mutaxassis darajasida bilimlarga ega bo'lgan yoshlarni chiqarish hozir bizda juda ham jadal amalga oshirilyapti. Mana hozir sizlar bizning prorektorimiz Janet Amarasenani dokladlarini eshitdingizlar. Bu kishi bizga juda ham yaxshi yordam beryapti. Hozir sentyabr oyidan boshlab Shri Lankadan, Hindistondan 4 ta programmist kelyapti va bu programmistlar demak bizga yoshlarimizga o'sha shu programmirование, ya'ni dasturlash bo'yicha bepul kurslar qilib, biz bularga o'zimiz oyligini beramiz va bular bizni yoshlarimizni shu yo'nalishda o'qitadi. Shunga o'xshagan katta ishlar amalga oshiryapmiz. Men shu konferensiyadan foydalanib, men bu joyda aynan ta'limni demak mutaxassislari o'tirganligidan foydalanib, sizlarga ham o'sha universitetimiz haqida ma'lumot bilishlaringizni xohlayman. Saytimiz ishlab turibdi 3 ta tilda, rus tilida, ingliz tilida, o'zbek tilida. Bemalol o'sha Buxoro Innovatsiyalar universitetining saytiga kirib, bizning faoliyatimiz bilan tanishishlaringiz mumkin va shu yoshlarimizga sifatli ta'lim berish uchun biz juda katta jamoa bilan bel bog'laganmiz. Yana bir marta sizlarni institutlaringizga mana shu bizni universitet bilan hamkorlik qilib konferensiya tashkil qilganlaringiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Rahmat sizlarga. Rahmat ustoz. Institut va o'zingiz ilmiy faoliyatingizga rivoj tilaymiz. Hozirgi kunda juda bizni Sirdaryoda ham filial ochilyapti, qiziquvchilar juda ko'p. Rahmat ustoz, hurmatli vaqtingizni ayamasdan konferensiyamizda ishtirok etganingiz uchun. Rahmat sizlarga. Rahmat, sog' bo'ling. Hurmatli konferensiyamiz ishtirokchilari, bugungi konferensiyamizda Samarqand viloyati pedagoglarning yangi metodikalarga o'rgatish milliy markazi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori, dotsenti Qashiyeva Dilnoz O'tirjonovna ishtirok etyaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Dilnoz O'tirjonovna, sizga so'z navbati beriladi. Eshitilyaptimi? Ovozim yaxshi? Ha, ovozingiz yaxshi kelyapti, ustoz. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli ushbu chiroyli anjuman raisi, anjuman ishtirokchilari, hurmatli ustozlar, sizlarni mana shu chiroyli tadbirda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Anjuman ishiga rivojlar tilayman va bizni Sirdaryo viloyati pedagoglarni yangi metodikalarga o'rgatish milliy markazida ishlovchi barcha hamkasblarimizga keyingi faoliyatlariga zafarlar tilab qolaman. Bugungi ma'ruza ta'lim jarayonida demak web quest texnologiyasi asosida darslarni tashkil etish bo'yicha ma'ruza qilmoqchiman. Aynan hozirgi ta'lim jarayonida demonstratsiyani yoqsam bo'ladi, ustoz. Demonstratsiyangiz ko'rindi. Ta'lim jarayonida web quest texnologiyasi asosida samarali tashkil etish bo'yicha sizni e'tiboringizga taqdimotimni havola etmoqchiman. Ushbu web quest texnologiyasi bizni bugungi aynan anjumanimiz mavzusiga to'g'ri keladigan, ya'ni xorijiy innovatsion texnologiyalar asosida darslarni samarali tashkil etishga bag'ishlanadi.
Ushbu web quest texnologiyasi asosida darslarni tashkil etish bo'yicha, ya'ni darslarni ta'lim jarayonini samarali tashkil etish O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 6108 sonli O'zbekistonning yangi taraqqiyot davrida ta'lim-tarbiya va ilm-fan sohalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 60 sonli 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi farmoni hamda xalq ta'limi sohasidagi ilmiy tadqiqot faoliyatini qo'llab-quvvatlash hamda uzluksiz kasbiy rivojlantirish tizimini joriy qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi 49-63 sonli qarorlarda belgilangan vazifalarni amalga oshirishda muayyan xizmat qiladi. Keling, siz bilan ozginagina quest texnologiyasi haqida tushunchalarga to'xtalib o'tsak, quest texnologiyasi o'zi AQShda birinchi bo'lib 1995 yillarda Bernard George tomonidan taklif etiladi. Bundan oldin bu biznes sohasida yoki turli xil ko'ngilochar o'yinlar sifatida qo'llanilgan. Quest texnologiyasi bu aniq bir ssenariy asosida jumboqlarni hal etishga qaratilgan muammoni yechimiga yo'naltiruvchi texnologiya hisoblanadi. Quest texnologiyasi o'z navbatida jonli quest va web quest turlariga bo'linadi. Va web quest texnologiyasi bu aynan hozirgi zamonaviy texnologiyalardan, kompyuter texnikasidan foydalanish mumkin bo'lgan va o'sha muammoni yechimini internetdagi maxsus saytlarga havolalar biriktirish orqali o'quvchi, ta'lim oluvchi mustaqil izlanib muammoga yechimini izlab topishga yo'naltiruvchi texnologiya hisoblanadi. Va web quest, virtual quest turlariga ham bo'linadi. Hozir texnologiya juda ham rivojlangan. Biz bilamiz, virtual, ya'ni biz fantaziyalar orqali ham qandaydir ma'noda ma'lum bir tarixga bog'lab yoki kosmosga bog'langan ssenariylar asosida o'yin ichida muammolarni, fanga doir muammolarni hal etishga doir quest ssenariylar yasashimiz mumkin bo'ladi. Biz aynan bugun sizlar bilan web quest texnologiya turi haqida ozgina ma'lumotlar bermoqchiman. Hozirgi paytda MDH davlatlari yoki Rossiya yoki bo'lmasam AQSh davlatlarida o'qituvchilar aynan ta'lim jarayonini samarali tashkil etishga doir onlayn ta'lim platformalari tashkil etilmoqda. Va ushbu onlayn ta'lim platformalarini afzallik tomonlari o'qituvchilardagi hech qanday bir informatikada kuchli bilimga ega bo'lishi shart emas yoki biror bir dasturlash tilini bilishlari shart emas. Shunchaki onlayn ta'lim platformalaridagi tayyor resurslardan darslarda foydalanishlari mumkin bo'ladi. Mana shunday ta'lim platformalaridan joyteka.com, online testpad platformasi hamda Genuinely onlayn ta'lim platformalarini tavsiya berib o'tamiz. Sababi bu platformalarni interfeysi juda ham sodda, oddiy, tushunarli bo'lganligi uchun o'qituvchilarimiz darslarida web questlar yaratib darslarimizni tashkil etishi mutlaqo ularda muammo tug'dirmaydi. Va men shu o'rinda hozir kichkinagina quest texnologiya, o'sha web quest bo'yicha tuzilgan o'yin nimasini ko'rsatmoqchiman sizga. Qanday qilib buni o'yinni tashkil etiladi hamda yangidan. Demak, biz buni yaratishdan oldin bu nimada bir ishlab ko'rishimiz kerak bo'ladi. O'yin boshlanishida o'yinni QR kod orqali yoki bo'lmasam ushbu o'yinga kiruvchi havola orqali o'quvchilarga taqdim etiladi va havolaga bosish yoki QR kodni o'qish orqali o'quvchi o'yinga kiradi. Va bu yerda albatta o'yin natijadorligini ko'rib turish uchun o'quvchi familiya ismini kiritish orqali demak o'yinni boshlashi mumkin bo'ladi. Familiya ism kiritilgandan so'ng albatta
Bu yerda o'yinning sharti ko'rinib turadi. O'yinda demak bizni xonamizda 3 ta topshiriq berilgan, xonadagi yashirilgan buyumlar ichiga yashirilgan, o'quvchi kundalik hayotda duch keladigan muammolarni hal etish orqali fanga doir testlarni, nazoratlarni ishlaydi hamda o'yinni muvaffaqiyatli yakunlanishi bilan baholanadi. Ko'rib turganingizdek, xona berilgan. Bu platformalarda ishlash hech qanday O'zbekistondagi ta'lim jarayonidagi bir mentalitetimizga xalaqit beruvchi ssenariylarni ko'rmaymiz. Barchalari uydagi xonalar yoki maktab hayotidagi xonalarni aks ettiradi va barcha muammolar yoki jumboqlar kundalik hayotimizdagi ko'nikmalarga bog'liq bo'ladi. O'quvchilarimiz xonada ko'rib turgan buyumlar ichidan nazorat testlarini topishlari kerak bo'ladi va berilgan ushbu xonadagi eshikni ochib, xonani tark etishlari bilan o'yin muvaffaqiyatli yakunlangan hisoblanadi. Demak, bu yerda ko'rib turganingizdek kitob javonida kitoblar turibdi. O'quvchi kitoblar ichidan jumboqlarni izlayotgan paytda, demak, bu yerda test ko'rinishidagi topshiriqlar ochiladi. Demak, savolni ozgina yengilroq tuzganman, sababi o'quvchilarimizga qandaydir nima bo'lmasligi uchun, sizga ham tushunarli bo'lishi uchun. Bir bayt necha bit deb savol berganmiz va albatta izohda buni raqam bilan kiritish yoki bo'lmasa bu yerda agar o'quvchi buni so'zlar bilan yozsa, testdan o'ta olmaydigan holati bo'ladi. Izoh kiritish kerak bo'ladi. Va bu yerda ko'rib turganingizdek televizor bor, televizor pulti yoki bo'lmasam choynak turibdi. Va bizda yordamchi qurilmalar bizni hayotiy ko'nikmamizda pult, demak bizga nimadir televizorni yoqish uchun kerak bo'ladi. Televizorni yoqqanimizda, demak, qandaydir topshirig'imiz televizor ichida yashirilgan bo'lishi mumkin. Demak, o'quvchi televizorni yoqqan paytda pultni olib, demak, o'quvchiga keyingi jumboqli topshiriq keladi. Demak, kiritish qurilmalarini ko'rsating degan o'quvchi, demak, bunda ham ko'p tanlovli testni bajaradi va gatovo tugmasini bosadi. Keyingi topshirig'imizni topish uchun, demak, bu yerda choynak turibdi. Choynakka biz baklashkadagi suvni quyib, demak, biz bilamiz, choynak suv qaynatish uchun va knopkasini bosganimizda choynak qaynayapti va choynak bug'lash orqali bug'lari oynamizni bizni tozalab beryapti va o'sha oynamizda bizda qandaydir topshiriq yashirilgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Demak, o'quvchi bu yerda ham demak bir tanlovli testni ishlashlari kerak bo'ladi. Internet bu qanday tarmoq hisoblanadi, global tarmoq. Demak, o'quvchi testni ishlab gatovo tugmasini bosadi va bu yerda agarda barcha topshiriqlarni o'quvchi muvaffaqiyatli to'g'ri bajargan bo'lsa, xonamizdagi mana bu berilgan demak eshigimiz ochiladi. Agarda o'quvchi testlarni noto'g'ri bajargan holatda eshik ochilmaydi va u o'sha berilgan testlarda berilgan jumboqlarni izlashda davom etadi yoki noto'g'ri bajargan testlarni to'g'ri bajarishga harakat qilishi kerak bo'ladi. Demak, ofarin, siz nazoratdan muvaffaqiyatli o'tdingiz. Bu bilan o'quvchi baholanadi. Bu o'quvchi oynasi, mana qisman ssenariyni ko'rib chiqdik va qisqagina men joyteka.comni o'sha ssenariylar yasashni bir ozgina ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Sababi bu joyteka.com haqidagi barcha video darslarni YouTube ijtimoiy tarmoqlarida ham ko'rib mustaqil o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda asosan interaktiv o'yinlar yoki darsning qandaydir bir qismida chiroyli nazorat topshiriqlarini qisqa gadjetlardan foydalangan holda yoki bo'lmasam kompyuter texnikasidan foydalangan holda yasashimiz uchun juda ham foydali bo'ladi. Bu yerda образовательный quest, web servis video, onlayn ta'limda o'qigan tinglovchilarimiz buni yaxshi biladi. Ya'ni platformada video chiqadi, videoni ichida videoni aniq tushunayotganingizni bilish uchun 2-3 ta test qo'yishingiz mumkin. Bu mana shunaqa xizmat turi hisoblanadi. Viktorina o'yinlari va so'z o'yini yasashingiz mumkin. Shu bilan birga test interaktiv xizmati ham bor. Oddiy elektron testlar ham yasashingiz mumkin bo'ladi. Web quest turini tanlagan vaqtingizda sizga demak bir qancha mana hozir o'ynab ko'rgan ssenariylarimizni уже bizga tayyor holda taqdim etadi. Platforma pulli, lekin siz ro'yxatdan o'tgan paytingizda sizga 20 ta ssenariy bepul beriladi. 20 ta ssenariyni bolalarga berib bo'lganingizdan so'ng siz ancha ishlatib bo'lingan ssenariylarni o'chirib tashlab, o'rniga yangi ssenariylarni tuzishingiz mumkin bo'ladi.
Biror bir ssenariy sizga ma'qul bo'lib qolsa, demak, mana kimyo xonasiga doir yoki bo'lmasam bayramlar yoki kompyuter xonasi yoki dam olish xonasiga yoki bo'lmasam sport zal ko'rinishidagi topshiriqlar ham bu yerda tuzishingiz mumkin bo'ladi. Faningiz yoki mavzungizga doir ssenariylardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Interfays albatta rus tilida, ammo lekin Google'ni translate qilgan paytingizda, ya'ni Google'ni o'zbek tiliga, boshqa tillarga tarjima qilganingizda interfays bemalol tillarga o'giriladi. Va ssenariyni tanlagan vaqtingizda ssenariy qanday topshiriqlarda, qayerda topshiriqlar yashirilgani bo'yicha albatta video darslar joylashtirilgan va siz yaratayotgan ssenariyingizni o'quvchiga berishingizdan oldin qanday o'ynalishini, qanday topshiriqlar tuzishingiz mumkinligini albatta video dars orqali ko'rib o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Topshiriqlar maydoni ozgina pastki tomonda joylashgan va sizga 3 ta turdagi nazorat topshiriqlari testlar yaratish imkoniyati mavjud bo'ladi. Bu yopiq testlar ko'rinishida yoki ko'p tanlovli yoki bo'lmasam bir tanlovli testlar ko'rinishida yaratishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta sizga dasturning o'zi ushbu o'yin ssenariysini yaratganingizdan so'ng sizga QR kod shaklida o'yin havolasi yoki bo'lmasam o'yinning internet saytdan to'g'ridan to'g'ri o'ynash mumkin bo'lgan havolasini taqdim etadi. Oddiy havolani nusxalab olish yoki bo'lmasam QR kodni nusxalab olish orqali Telegram yoki boshqa bir ijtimoiy tarmoqlar orqali o'quvchingizni guruhiga buni yuklab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Bun bilan biz ustozlar xulosa qilib shu o'rinda aytib o'tib ketmoqchiman. Hozirgi kunda ta'lim sohasida o'quvchilarimiz oddiy qog'oz variantda beriladigan topshiriqlar yoki testlardan anchayin zerikishgan. Chunki kalitlar tuzish yoki kalitlarni uyga olib borib tekshirib ularga natijasini aytishingiz uchun ancha vaqt ketib qoladi. O'quvchiga real vaqtda o'yin orqali nazoratni topshirib, real vaqtda uni natijasini ko'rsatish doimiy ularni qiziqishini ushlab turishiga sabab bo'ladi. Va siz o'zingizni platformadagi shaxsiy kabinetingizda o'quvchilaringizni natijalarini ham ko'rib turishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu platformada "Moи занятия" tugmasiga bosib, yaratilgan ssenariyingizdagi rezultati tugmasiga kirsangiz, qaysi o'quvchingiz necha daqiqada nechta topshiriqni ishlay oldi va necha ballni qo'lga kiritdi, muvaffaqiyatli o'yinni yakunladimi, yo'qmi, buni o'zingizga natijadorligini, samaradorligini olishingiz uchun ko'rib turishingiz mumkin bo'ladi. Ozgina endi Zoomda ishlayotganim uchun bu yerda internet sekinlashyapti, o'sha yuklanishlari. Ammo lekin siz internetdan foydalanayotganingizda platforma juda ham sodda bo'lgancha bunaqa muammolarga duch kelmaymiz. Xulosa qilib aytganda, web quest texnologiyasi hozirgi kunga qadar Yevropa davlatlarida o'zimizda ham pulli, ko'ngilochar o'yin, jumboqli o'yin, dam olish o'yini tarzida qo'llanib boriladi, lekin 2000-yillardan boshlab buni ta'limda qo'llash o'quvchilardagi bo'lgan fanga qiziqishlarini, gadjetlar bilan, yangi innovatsion texnologiyalar bilan ta'lim jarayonini integratsiya qilishga imkon yaratadi. O'qituvchilarimizni ushbu texnologiyalardan foydalanish ularga tutor sifatida, moderator sifatida faqat boshqaruvchilik, qolgan demak harakatlarni ta'lim olish jarayonini o'quvchi mustaqil o'zi izlanish orqali erishadi. Biz hozirgi kunda aynan ta'lim sohasida o'quvchilarga mustaqil ta'lim olishga va albatta axborot texnologiyalaridan o'rinli, samarali foydalanishga demak sharoit yaratib berishimiz taqozo qilyapti. Aynan biz taklif etayotgan onlayn ta'lim platformalari ushbu imkoniyatlarni bizga ochib beradi. Agarda sizda savollaringiz bo'lsa, chat orqali qoldirsangiz yoki bo'lmasa men ushbu platformadagi savollaringiz yoki o'zimni tashkil etgan video lavhalarimdan sizga metodik yordam kerak bo'lsa, men markaz xodimlariga o'zimni elektron pochta va telefon raqamlarimni qoldiraman. Albatta tinglovchilarga taqdim etish orqali bundan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmatlar aytaman. Ushbu chiroyli anjumanning muvaffaqiyatli yakunlanishiga omadlar tilab qolaman. Hamkasblarimizni Samarqand va Azimda qolamiz azizlarim. Mazmunli va juda amaliy
ma'ruzangiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz Dilnoza O'tirjonovna. Juda qiziq bu mavzu. Bizda tabiiyki savollar ko'p. Hozirgi bizga taqdim etgan texnologiyalaringiz nomlanishi va o'sha metodikasi ruscha berilganligi uchun ko'rinishdan u bizni respublikamizning saytlari emas, shundaymi? Bizni respublikamiz miqyosida mana shunday platforma saytlari yaratilganmi? Bo'lsa agar shularni o'rtoqlashsangiz. Bu ilmiy tadqiqot ishimni ham bu saytlar bilan shug'ullanib ko'rganman. Bular Rossiya va xorijiy davlatlarning platformalari hisoblanadi. Ammo lekin bizga nima uchun buni foydalanish murakkablik qilmaydi? Hozirgi kunda o'sha Google'ning imkoniyatlari, ya'ni Google'ni hamma oynalarni yoki bo'lmasa yozuvlarni ixtiyoriy tilga tarjima qilish imkoniyati bor. Shuning uchun yoki bo'lmasam rus tilidagi yoki ta'lim jarayonimizda rus, ingliz tillari o'qitilgani uchun o'quvchilarda ham bu biz tajribasini o'qiganda unaqa murakkablik joyi tug'ilmadi. Ammo lekin O'zbekistonda Quest.uz degan sayt bor, lekin pulli hisoblanadi. O'qituvchilarimizga ozgina bu pulli platformalar qulaylik bo'lmaydi. Sababi oyda 250-300 dollar to'lab turishlari kerak bo'ladi ma'lum ssenariylarga. Shuning uchun onlayn ta'lim platformalari men aynan topib, izlab topgan, o'qituvchilarga tavsiya berayotgan platformalarim hech qanday o'qituvchilarda rus tili, ingliz tilida bo'lgani murakkablik tug'dirmaydi, chunki Google Translate, ya'ni tarjimon orqali bemalol tarjima qilib foydalanishlari mumkin bo'ladi. Rahmat sizga. Faqatgina axborot texnologiyalari, kompyuter texnikasidan shu yuqori darajada saviyada foydalanish ko'nikmasi talab etilarkan. Rahmat, juda mazmunli qiziqarli ma'ruzangiz uchun minnatdorchilik bildiramiz hamkorlarimizga. Hurmatli konferensiyamiz mehmonlari va ishtirokchilari, savollaringizni chatda yozib qoldirishingiz mumkin. Bugungi xalqaro konferensiyamizda Abdulla Avloniy nomidagi Milliy tadqiqot institutidan Toshtemir va Nargiza Ne'matovna ishtirok etyaptilar. Hozir ularga so'z navbatini beramiz. Hayot davomida o'qish tamoyili asosida matematika o'qituvchilarining uzluksiz kasbiy malakasini oshirish masalalari bo'yicha ma'ruzalarni bizga taqdim etadi. Assalomu alaykum, Nargiza Ne'matovna. Assalomu alaykum, hurmatli konferensiya ishtirokchilari, konferensiya tashkilotchilari. Taqdimotim ko'rindimi? Ko'rindi bizga. Ushbu bir dolzarb mavzuga bag'ishlangan konferensiyani tashkil qilganinglar uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hamisha Sirdaryo viloyati o'sha pedagoglarning yangi metodikalarga o'rgatish markazi dolzarb mavzuda ham xalqaro konferensiyalarni tashkil etib kelmoqda, uzluksiz qandaydir bir an'anaga aylangan. Bundan xursandmiz va eng qizig'i bir chiroyli ma'ruzalar bilan ishtirok etishyapti ma'ruzachilar va o'zimizga yangi ma'lumotlarni, yangiliklarni, yangi bilimlarni olyapmiz. Endi sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan ma'ruzam bugungi kunda amalga oshirilayotgan hamda dolzarb mavzulardan biri bo'lgan bu uzluksiz kasbiy malaka oshirish masalalariga bag'ishlangan, ya'ni matematika o'qituvchilarining o'sha hayot davomida o'qish tamoyili asosida uzluksiz malakasini oshirish masalalari va undagi muammolar, amalga oshirilayotgan ishlarga bag'ishlangan. O'ylaymanki, bu ham sizda qiziqish uyg'otadi degan umiddamiz. Ta'lim sohasi rivojlanayotgan barcha o'sha rivojlangan mamlakatlarda pedagoglarning davriylikka asoslangan qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini doimiy ravishda faoliyat ko'rsatadigan, ya'ni uzluksiz kasbiy rivojlanish tizimiga transformatsiya qilish jarayonlari muhim ahamiyat kasb etadi. Jumladan bilasiz, bizda ham 2021 yil dekabr oyiga qadar maktab o'qituvchilarimiz va rahbar xodimlarimiz davriylikka asoslangan, ya'ni o'qituvchilar har 5 yilda, rahbar xodimlar esa har 3 yilda o'z malakalarini oshirib kelgan bo'lsa, 2022 yildan buyon demak bu tizimdagi rahbar xodim va pedagog kadrlarimiz bilasiz, uzluksiz har yili malakalarini oshirib kelishmoqda. Bu hech kimga sir emas. O'ylaymanki, o'qituvchilar har yili malaka oshirish orqali o'sha o'zlariga kerakli ma'lumotlarni olib,
o'zlarining pedagog kompetentliklarini uzluksiz ravishda rivojlantirib kelishmoqda. Umuman olganda hozirgi shiddat bilan rivojlanib borayotgan dunyoda har bir soha taraqqiyoti uchun alohida yondashuvlar kasb etadi. Bu hech kimga sir emas. Jumladan malaka oshirish tizimida ham har bir o'qituvchining kasbiy ehtiyojini o'rganish va ularni tahlil qilish yuzasidan yuqori samarali mexanizmning kerakligi hamda ushbu mexanizm orqali o'qituvchilarning kasbiy malakasini oshirishni belgilashga zarurat paydo bo'la boshlagan. Ushbu mexanizm o'qituvchining yangi bilimlarni olishdan oldingi bilimini diagnostika qilish va diagnostika natijalariga muvofiq malaka oshirish kurslarini taklif qilishdan iborat. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 25-yanvardagi xalq ta'limi sohasidagi ilmiy tadqiqot faoliyatini qo'llab-quvvatlash hamda uzluksiz kasbiy rivojlantirish tizimini joriy qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi 4963 sonli qarori hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 17-yanvardagi xalq ta'lim xodimlarini uzluksiz kasbiy rivojlantirish tizimini tashkil etish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash to'g'risidagi 25-sonli qarori ga muvofiq mana shu qarorlarni ijrosini ta'minlash maqsadida bizning o'sha Avloniy nomidagi Milliy tadqiqot institutimizda hayot davomida o'qish tamoyili asosida o'qituvchilarni kredit moduli tizimiga asoslangan uzluksiz kasbiy tizimini yo'lga qo'yilgan. Demak, bilasiz, 2 yildan buyon, deyarli mana 2 yildan buyon ushbu platforma orqali juda ko'p o'qituvchilarimiz o'z malakalarini oshirib kelmoqda. Malaka oshirish tizimida olib borayotgan islohotlar, kiritilgan innovatsiyalar va amaliyotga tatbiq etilgan ushbu elektron platformamiz ko'plab muammolarga yechim bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi shu paytga qadar o'qituvchilar bilasiz bir xil dastur asosida, ya'ni ularning ehtiyojlari o'rganilmagan holda bir xil dastur asosida o'z malakalarini oshirib kelgan. Uzluksiz kasbiy ta'lim elektron platformasi esa so'rovnomalar o'tkazdi va o'qituvchilarda aniqlangan o'sha bo'shliqlardan kelib chiqib, demak, o'z dasturlarini tuzdi va o'qituvchilarning ehtiyojidan kelib chiqib, o'z o'sha nimalarni malaka oshirish kurslarini taqdim etgan. Oldin bizda masalan malaka oshirishga kelganda o'qituvchilarning bilimlari diagnostika qilinmasdi. Hozir mana elektron platforma orqali o'qituvchilarni bilimlari diagnostika qilinyapti, ya'ni o'sha malaka oshirishga bugunga qadar bilimlari diagnostika qilinyapti va malaka oshirishdan keyingi bilimlari demak diagnostika qilyapti. Bu natijada o'qituvchilarning o'sha o'zlarini mutaxassisliklari bo'yicha bilimlari oshib bormoqda. Uzluksiz kasbiy elektron ta'lim platformasi pedagoglarga turli shakl va vositalardan foydalangan holda o'zlarining kasbiy mahoratlarini takomillashtirishning individual trayektoriyalarini aniqlash va kasbiy ehtiyojlariga asoslangan kredit modul tizimida malakalarni oshirish imkoniyatini beradi. Xalqaro kasbiy kompetentlik modelida keltirilgan ko'nikmalarni inobatga olgan holda ushbu platforma onlayn malaka oshirish kurslarida quyidagi modullarni nazarda tutgan. Pedagogning kommunikativ ko'nikmalarini rivojlantirish, aktiv va media savodxonlik, o'z-o'zini rivojlantirish va uzluksiz kasbiy rivojlanish masalalari, pedagog mas'uliyati va moslashuvchanligi, inklyuziv ta'limni joriy etish masalalari, fandagi yangiliklar va fanni o'qitish dolzarb masalalari, o'quvchilar kompetensiyalarini baholash usullari va vositalari. Ma'lumki, o'qituvchilarning soni qancha bo'lsa, ularning ehtiyojlari ham shuncha va turlicha bo'ladi. Mazkur ehtiyojlarni to'liq qondirish maqsadida tashkil qilingan malaka oshirish kurslari matematika o'qituvchilariga o'quv moduli mavzularini tanlash va o'zlashtirish imkoniyatlarini nazarda tutadi. O'tkazilgan so'rovnoma natijalariga asoslanib, biz ushbu elektron platformadagi fandagi yangiliklar va fanni o'qitishning dolzarb masalalar o'quv modulining ishchi o'quv mavzu reja va dasturini ishlab chiqdik.
dastur pedagog kadrlarning malakasini oshirish mazmuni, sifati va ularning tayyorgarligi hamda kompetentligiga qo'yiladigan malaka talablari asosida tayyorlandi. Dastur o'z ichiga matematika darslarida xalqaro tadqiqotlar topshiriqlaridan foydalanish, o'rta maktabda kombinatorika asoslarini o'qitish va o'rta maktabda ehtimollar nazariyasi asoslarini o'qitish o'quv kurslarini olgan bo'lib, har bir kurs 6 soatdan jami 18 soatni tashkil etadi. Dastur tinglovchilarning kasbiy mahoratini rivojlantirishga yo'naltirilgan bo'lib, kurs yakunida tinglovchilar matematika fan o'qituvchilarining xalqaro baholash dasturlari haqidagi nazariy va amaliy tayyorgarlik darajasi oshadi. O'quvchilarning matematik savodxonligini baholash bo'yicha PISA, TIMSS kabi xalqaro dasturlar tajribalarini o'rganish va ulardan foydalangan holda darslarni yanada samarali tashkil etish imkoniyatlari takomillashtiriladi. Matematika fani bo'yicha o'quvchilar yutuqlarining baholashning ilg'or xorijiy tajribalarini o'rganadi va ularni dars jarayoniga joriy etish imkoniyatlari rivojlantiriladi. Bundan tashqari, kombinatorika masalalarini yechish bo'yicha nazariy va amaliy tayyorgarlik darajalari oshadi. Ushbu kursdagi o'sha video darslar, topshiriqlar, taqdimot, ma'ruza matnlari so'rovnoma asosida aniqlangan bo'shliqlardan kelib chiqib tuzilgan. Bilamiz, Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 187-sonli qaroriga muvofiq biz kompetensiyaviy yondashuvga asoslangan davlat ta'lim standartlarini qabul qilganmiz. O'sha ta'lim standartlariga muvofiq bizni darsliklarimizga, ayniqsa matematika fanida juda katta o'zgarish bo'lgan. Ya'ni darsliklar mazmuniga stoxastik elementlari, ya'ni kombinatorika va ehtimollar nazariyasi, to'plamlar haqidagi mavzular kiritilgan. Tabiiyki bu mavzular ancha yillardan beri o'qitilmagani uchun o'qituvchilarda bo'shliqlar paydo bo'lgan. Ya'ni uni o'qitish metodikasida bizda bo'shliqlar aniqlandi va o'qituvchilarda ushbu ehtiyojlar aniqlanganini hisobga olib, biz mana shu uzluksiz ta'lim, uzluksiz kasbiy rivojlanish elektron platformasidagi demak darslarni mana shunga yo'naltirishga harakat qildik. Demak, ushbu kurs yakunida bundan tashqari tinglovchilar kombinatorika masalalarni yechish bo'yicha yangi usullarni tanlay oladi. Kombinatorika masalalarni yechish bo'yicha tajribalarni o'rganadi va ular dars jarayoniga joriy etish imkoniyatlari takomillashadi. Bundan tashqari, ehtimolliklarga doir masalalarni yechish bo'yicha ham u yerda video darslar, o'sha taqdimotlar taqdim etilgan har bir ularga, tinglovchilarga va bunda o'sha ehtimolliklarga oid masalalarni yechish bo'yicha yangi demak usullarni tanlay olish imkoniyati ham yaratilgan. O'ylaymizki, mana shu dastur asosida har bir dars mashg'ulotining video kontenti, taqdim etilgan o'sha taqdimoti, ma'ruza matni hamda KIS topshiriqlari va mashg'ulot yakunida ko'zda tutilgan maqsadlarning erishganligini nazorat qilish uchun nazorat testlari taklif qilinadi. Har bir mashg'ulot bo'yicha dastlab o'quv maqsadlari aniqlangan va mazmun shu maqsad asosida yaratilgan. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, maktab ta'limi tizimi xodimlarining kasbiy kompetentligi bo'yicha ehtiyojlari aniqlash, uzluksiz kasbiy malaka oshirish bo'yicha muammolarni o'rganish va ularni tahlil qilish asosida tinglovchilarning ehtiyojlariga asoslangan o'z kasbiy kompetentligini rivojlantirib borishi va o'z mutaxassisligi bo'yicha malakasini doimiy oshirib borishi, jahon tajribasi va ilm-fan yangiliklaridan muntazam ravishda xabardor bo'lib borishiga xizmat qiluvchi malaka oshirish tizimini tashkil etish maqsadga muvofiqdir. Shu o'rinda bir kichik taklif bermoqchi edim, chunki bu konferensiyada o'ylaymanki aksariyat ishtirokchilar malaka oshirish tizimida faoliyat yuritayotgan hamda pedagog xodimlar, ya'ni maktablarda ishlayotgan pedagog xodimlar, mana shu malaka oshirishlarimiz maqsadli hamda samarali bo'lishi uchun dasturlarni tuzishda albatta o'qituvchilarning ehtiyojlariga kelib chiqib tushsak maqsadga muvofiq. Chunki buni yana bir bor ta'kidlashimning sababi, yaqinda men bir shunday ish bilan bo'lib, o'sha viloyatlarning 7-8 ta viloyatlarning
malaka oshirish dasturlarini tanishib chiqdimda, deyarli bir xil va umumiy muammolarga yo'naltirilgan. O'zi har bir mutaxassislik bo'yicha 18 soat ajratilyapti. Bu 9 para degani. 9 parada o'quvchi o'sha bir haftaga kelgan bo'lsa, 9 soatlik malaka oshirishga o'ziga kerakli o'sha nima desam ekan, ma'lumotlarni olib ketsa va o'z ehtiyojlarini qondirib ketsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi degan umiddaman. Bu biz taklif qilgan dastur bir debochasi, bittagina bir variantida. Bu kabi ehtiyojlarga asoslangan malaka oshirish kursi dasturlarni yuzlab, minglab qilish mumkin. Buning uchun esa albatta o'sha joylarda, hududlarda, tumanlarda o'qituvchilarning ehtiyojlari o'rganilishi kerakda va shu asosida demak malaka oshirish kurslarini demak nima qilsak, tashkil qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi degan umiddamiz. Meni ma'ruzam shulardan iborat edi. Savollaringiz bo'lsa, marhamat berishlaringiz yoki chat orqali yozib murojaat qilishlaringiz mumkin. Mazmunli ma'ruzalar uchun minnatdorchilik bildiramiz Nargiza Ne'matovdan. Hurmatli ishtirokchilar, ma'ruzachilarimizga savollaringiz bo'lsa berishlaringiz mumkin. Yoki chatda yozib qoldirsangiz ham bo'ladi. Rahmat Nargiza Ne'matov. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Muvaffaqiyat tilaymiz. O'ylaymanki, shu malaka oshirish kurslarini tashkil qilishda, dasturlarni tuzishda hamkorlik qilsak, kerak bo'lsa o'sha viloyatlar bilan, hududlar bilan hamkorlik qilsak, bir chiroyli kurslar tashkil qilsak, maqsadga muvofiq bo'ladi degan umiddamiz. Biz hamkorlik uchun tayyormiz va sizni chaqirig'ingizga lab berib javob beramiz. Rahmat sizga. Hurmatli konferensiyamiz mehmonlari va ishtirokchilari, hozir hurmat bilan so'z navbatini Sirdaryo viloyati pedagogika markazi tillarni o'qitish metodikasi kafedrasi mudiri, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori, dotsent Ural Azamat Begnarovichga beramiz. Azamat Begnarovich bizga bugungi kunda hamma pedagoglarni o'ylantiradigan o'sha imlo savodxonligi bo'yicha qiziqarli ma'ruzalarni ishtirok etadilar. Azamat Begnarovich. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli konferensiya ishtirokchilari va aziz mehmonlarimiz, konferensiya masalasida biz ikkita masalani olib chiqish rejalashtirgan edik. Birinchisi shu filologik ta'limda imloviy kompetensiyani shakllantirish va yana bitta masalamiz bor edi. Bugungi kunda o'qituvchilar tomonidan eng ko'p yo'l qo'yiladigan xatoliklardan biri xavfini farqlash tamoyillari haqida. Vaqtni hisobga oladigan bo'lsak, qisqartirib shu bitta ma'ruzamiz haqida qisqacharoq to'xtalib o'tamiz. Har ikkisi haqida ham batafsil ma'lumot berishning imkoniyati bo'lmaganligi sababli. Demak, ma'ruzamizni boshlaydigan bo'lsak, bugungi kundagi taqdimotim sizlarga ko'rinyaptimi, ustozlar? Ko'rinyapti. Rahmat. Bugungi kunda eng ko'p yo'l qo'yiladigan imloviy xatoliklar haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Chunki bu xatoliklarning asosiy sabablaridan o'sha diktant yozishda, insho yozishda yoki bayon yozishda yo'l qo'yiladigan xatoliklarda o'quvchilarning holati inobatga olinmaydi. Ko'p holatlarda shuning uchun ham xatoliklar vujudga keladi. Aynan shu xatoliklarni ayrimlariga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Diktant yo'l qo'yiladigan xatolar o'quvchining yoshi va sinfidan kelib chiqishi mumkin. Masalan, birinchi navbatda aytaylik 10-sinfga olinishi lozim bo'lgan diktant agar 8-sinfdan olinadigan bo'lsa, o'quvchi ko'proq xatoga yo'l qo'yadi. Sababiki ularning yoshi va sinfi deganimizda yoshi va sinfiga nisbatan miqdorni, ya'ni o'sha diktant hajmini kamroq qo'yilishi talab etilgan. Masalan, aytaylik 50 ta so'zdan bitta xato qilishi mumkin bo'lsa o'quvchi, 8 sinfda 100 ta so'z berilishi lozim bo'lsa, 10 sinfda 150 ta so'z
berish lozim bo'lsa, 8 sinf o'quvchisi 100 ta so'zdan 2 ta xato qilib 5 olish imkoniyati mavjud bo'lsa, lekin 10 sinfdagi material, ya'ni 150 ta so'zni taqdim etib qo'yadigan bo'lsak, 3 ta xato qilib 4 baho olishi mumkin. Mana shu narsaga e'tiborni qaratishimiz kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa mavzuni yaxshi o'zlashtirmagan yoki tushunmaganligi uchun. Boya aytdik, X va X haqida ham to'xtalamiz birozgina deyilib, mana shu masalani ham shu yerda oydinlashtirib ketishimiz mumkin. Aynan chuqur tilorqa yoki bo'g'iz undoshni bir-biridan farqlay olmaslik yoki farqlash mavzusini yaxshi o'zlashtirmaganligi sababli mana shu bilan bog'liq bo'lgan, mana shu harflar bilan bog'liq bo'lgan xatoliklarni ko'proq yo'l qo'yishligi mumkin bo'ladi. Uchinchi holatda tazyiq ostida bo'lishi yoki qo'rqib turgan bo'lishi mumkin. Masalan, maktab rahbariyati yoki tashkilotning o'sha rahbari deymizmi yoki o'sha bir o'quvchilar bo'yicha direktor o'rinbosari deymizmi, shartta xonaga kiradida bugun diktant olamiz, hozir ko'rasizlar mendan, agar qaysi biring yaxshi olmasalaring, anaqangi qo'shniqchida mazalangni qochiraman tipidagi bosim beradigan bo'lsa, o'quvchilarni o'z-o'zidan bu yerda ruhiyati tushib, o'sha diktantning ko'proq xato qilishiga sabab bo'lishi mumkin. Yoki aksincha bo'lishi ham mumkin. Ota-onasining bosimi ostida qani men sen bir tekshirib ko'raychi o'zi, sen ancha vaqtdan beri imlong haqida muammolar tug'ilyapti deb bosim berib turilgan paytda yozilgan diktantlarda ko'proq xato bo'lishlari kuzatilar ekan. Shuning uchun ham o'sha tazyiq yoki qo'rquv ostida bo'lmasligini ta'minlashimiz kerak dars jarayonida. To'rtinchi holatda nutqiy rivojlanish darajasining pastligi inobatga olinadi. Bunda agar o'quvchini nutqida qaysidir ma'noda defekt yoki bo'lmasam yaxshi so'zlay olmaydigan o'quvchilarimiz bo'lsa, o'sha narsalar, o'sha jihatlar demak yozma nutq ham ko'chadi. Boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak, shevalardan foydalanib qolishi mumkin. Yoki bo'lmasam aynan qaysidir so'zni sari deb ishlatavergan sari, o'sha sariq so'zni sara deb yozilishi kerak degan qarash bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni bu o'sha nutqi yaxshi ravon bo'lmaganligi sababli ham imloviy xatoliklarning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Yoki bo'lmasam keyingi holatda muammoning borligi. Masalan, o'quvchi diktant olish kerak, diktant yozish kerak yoki o'sha imtihon topshirish kerak bo'lgan holatlarda muammolar bilan kelib qolganlar. Misol uchun bu tabiiy holatda bo'lishi mumkin bo'lgan holat. Ertalab ota-onasi aytishib qolgan bo'lishi mumkin. Ya'ni uyda muammo paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki bir kechroq uyg'ongan bo'lib, o'sha ertalabki nonushtani qilmay chiqqan bo'lishi mumkin. O'shanday muammolar yoki tasodifan maktabga kelaverish jarayonida bir oyog'i suvga tushib ketgan bo'lishi mumkin. Xullas bir muammoning borligi o'sha diktat yozayotganda xato yozib qo'yishini bir sabablari sifatida ham qaraladi. Va keyingisi esa tovushlarni almashtirib yozish holatlari juda ko'p kuzatiladi. Ayniqsa bu jarangli va jarangsizlar o'rtasida o'sha aytdi deb yozamizmi, aytdi deb yozamizmi deganda o'sha talaffuzdagi di qilib yoki ti qilib yozib ketish holatlari ham uchraydi. Yoki bo'lmasam xato gapirish orqali o'sha so'zni noto'g'ri talaffuz qiladi va yozuvda ham xuddi shunday shevadagidek ifodalab ketaveradi. Taqdimotimizni keyingi qismi bugungi kunda konferensiyamizning dolzarb masalalaridan biri hisoblangan o'sha xalqaro tajribalarga asoslangan o'yin texnologiyalari. Boya adashmasam Samarqand pedagogika markazidagi Dilnoza ustozimiz ham bu haqida to'xtalib o'tdilar. O'yin texnologiyalari masalasi o'zini dolzarbligini haligacha yo'qotgani yo'q. Sababiki bugun bola biroz o'yinqaroq, chunki ma'lumotlar almashinish bazasi juda ham katta, keng. Misol uchun o'qituvchidan o'rganish mumkin bo'lgan bilimning 50% ni ko'chadan o'rganib olishyapti. Chunki ma'lumot olish, ma'lumot almashinish imkoniyati ko'p. Televideniya orqali, aytaylik, kompyuter orqali, internet orqali, gazeta, jurnal orqali, kitoblar orqali, shuni hisobiga o'quvchilar birozgina o'yinqaroq bo'lib qolyapti. Mana shu o'yinqaroqligidan foydalangan holatda o'qituvchi o'zidagi nazariy ma'lumotlarni shunday o'yinlar orqali singdirish kerakki, natijada o'quvchilar go'yoki o'yin o'ynayotgan bo'lishi kerak. O'qituvchi esa o'z darsini shunga singdirgan bo'lishi kerak bo'ladi. Biz o'yin faoliyat texnologiyasini 4 ta asosiy
nima deymiz, tirgak tayanchga asoslangan holda tashkil etilishini nazarda tutamiz. Chunki masalan, Sirdaryo pedagogika markazi tomonidan ishlab chiqilgan qaysidir metod Samarqandga tushmasligi mumkin. Yoki shahar hududiga moslashtirib ishlab chiqilgan texnologiya o'yin, aytaylik, qishloq o'quvchisiga tushmasligi mumkin. Shu holatlarda o'qituvchilar kechirasiz, o'quvchilarga qanday qilib bu narsalarni singdirish kerakligini 4 ta mana shu ustun bo'yicha tushuntirib bermoqchimiz. Birinchi navbatda o'yindan ko'zlangan maqsadni aniqlash va loyihalashtirib olish kerak bo'ladi. Loyihalashtirilmagan ish bu nima deymiz, natijasiz bartaraf etiladi. Bu narsa o'zimiz tajribamizda ham ko'p kuzatilgan. Masalan, 6-A sinfga o'tkazilgan yaxshi darsimiz 6B sinfda biz kutgan natijani bermasligi mumkin. Yoki bo'lmasam biz yaxshi tayyorgarlik ko'rib boramiz, o'sha 7-sinfda shu biz kutgan natija bo'lmaydi. Yoki biz metodni aynan bugun dahshat qilib, zo'r qilib o'tib beramiz deymiz-u, lekin oxir-oqibat biz kutgan natija bermaydi. Shuning uchun maqsadni loyihalashtirib olish kerak bo'ladi va ushbu maqsaddan ikkinchi ustunga e'tiboringizni qaratishni so'rardim. Amalga oshiradigan yo'llarni belgilab olish kerak. Qaysi paytda qanday qilish kerak? Va uchinchi ustunimizdagi holatda olingan natijalar tahlil qilinishi kerak. Qayerda, qanday qilib xatoliklarga yo'l qo'ydim? Balkim bu metod yoki bu o'yin 6 kishi o'rtasida emas, 8 kishi o'rtasida o'tkazish kerakdir. Yoki bo'lmasam o'g'il bolalar bilan qiz bolalarni aralashtirib o'tkazish emas, balkim ikki jins vakillarini alohida o'tkazish kerakdir. Ya'ni shartlariga ko'ra demoqchiman. Bu yerda anaqangi gender tengligini buzish mazmunida aytmoqchi emasman. Ya'ni tahlil qilib ko'riladi va o'sha natijalarda qayerda oqsoq joylari bo'ladigan bo'lsa, aynan o'sha joylariga 4-ustunda keltiryapmizki, o'yin strukturasiga tegishli o'zgartirish kiritish kerak bo'ladi. Ya'ni qaysidir jihatlarni olib tashlash va qaysi jihatlarni qo'shish orqali o'sha o'yin faoliyat texnologiyasini nima deymiz, to'g'ri yo'lga qo'yishimiz mumkin. Aynan shunday texnologiyalardan bir nechtasi haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ketma-ket usuli. Ketma-ket usulida o'quvchilar mantiqiy va tanqidiy fikrlash shakllanadi. Ya'ni ikki tushunchani bir-biriga bog'liq tomonini aniqlab berish kerak. Masalan, daraxt bilan go'shtni yonma-yon qo'yadigan bo'lsak, o'quvchi nima uchun bu ikkita rasm yonma-yon turibdi? Buni ikkitasi bir-biriga nima aloqasi borligini topishi lozim bo'ladi. Yoki bo'lmasam, aytaylik, qo'y bilan go'shtni yonma-yon qo'yadigan bo'lsak, demak, go'sht mahsulotlari qo'ylardan yoki o'sha nima deydi, hayvonlardan olinishi lozimligi haqidagi tushunchaga ega bo'lish kerak. Mana shu ketma-ket bir-biriga bog'lashi mumkin bo'lgan, ayniqsa bu jarayon chet tilini o'rganayotgan yoki o'zbek tili o'qituvchilari uchun, umuman olganda ona tilini boshqa fan o'qituvchilari uchun ham bu mos keladi. Masalan, Amir Temur bilan Gitlerni yonma-yon qo'yib qo'yganimizda biz nima uchun bu ikkita rasm yonma-yon turibdi? Bu rasmning nima aloqasi bor, nima bog'liq tomoni borligini bolalar o'ylab topish lozim bo'ladi. Xuddi shunday mana bu yerda pashsha va fil bir-biriga aloqasi yo'q bo'lgan ikkita jonzot deymizmi, jonivor deymizmi, xullas bitta hasharot bilan bitta hayvon yonma-yon qo'yish orqali o'quvchilar bu hayvonlarni nima uchun yonma-yon qo'yilganligi haqidagi falsafani topib olish kerak. Bunday rosa ko'p narsalarni bir-biriga solishtirish mumkin. Men endi qisqaroq qilishga harakat qilyapman. Ya'ni ikkita yoki 3 ta rasmni ketma-ket qo'yish orqali o'quvchilarni o'sha tafakkurni shakllantirib olishga qaratiladi. Yoki kubik usuli, bugun Sirdaryo tajribasi sifatida bu narsani biz oldinga suryapmiz. O'sha kubik usuli orqali kubik yasaladi va o'sha kubiklar orqali turli xil shartlar qo'yilishi mumkin kubikni hamma tomoniga, yoki va o'sha shartlarni o'quvchi kubikni otish evaziga qaysi shart tushadigan bo'lsa, o'sha shartni bajarish kerak bo'ladi. Yoki savollar qo'yish orqali ham buni amalga oshirish mumkin. Tarix darslarida bo'lsa, tarixiy qahramonlar yoki tarixiy voqeliklarni so'rash mumkin. Adabiyotda bo'lsa, adabiyot namoyandalarini, rasmlarini qo'yib kubik yasab, o'sha kubik orqali shug'ullanish mumkin. Va bu narsani agar mavzuning so'nggi qismida qiladigan bo'lsak, mavzuni mustahkamlash qismida ishlatilishi mumkin bo'lsa, ayrim holatlarda bu kubik usulini darsga kechikib keluvchilarni oldin olish maqsadida kechikib kelganlar ushbu kubikni otib, o'sha yerda bajarilishi lozim bo'lgan vazifani bajarib, keyin o'tirishlariga ruxsat beriladigan bo'lsa, o'quvchilarda biroz mas'uliyatni ham oshirishimiz mumkin bo'ladi.
Navbatdagi jarayon kreativ yondashuvga aloqador. Bugun o'quvchini nutqi ancha susayib ketdi, sababiki jamiyatimiz bugun testlardan foydalanishni birinchi darajaliga olib chiqqan. Chunki jamiki o'quvchilarimiz, bugun bitiruvchilarimiz o'sha avgust oyida bo'lib o'tadigan oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlariga tayyorgarlik ko'rish maqsadida yoki o'shalarga tushadigan testlarni yechishga qaratilgan asosiy jarayon ketyapti. Lekin muhtaram prezidentimizning 2022-yil 11-maydagi 134-sonli farmonlarda belgilab qo'yilgan o'sha 22-26-yillarda xalq ta'limini rivojlantirishni milliy dasturini qabul qilish haqidagi farmonida bo'yicha yangi darsliklar qabul qilindi. Demak, bu 2-3, 6-7 va 10 sinflarga va bu yildan boshlab qolgan sinflarga ham bu darsliklar joriy etiladi. Xuddi shu darsliklar asosida biroz aytmoqchi bo'lsak, hozirgi darsliklarimiz o'sha 1-avgustdagi imtihondagi nazariy ma'lumotlarni yechishga emas, balkim ko'proq kreativ va kritik fikrlashga qaratilgan. Mana shu nuqtai nazardan bu yerda topshiriq berilgan. Bitta xohlagan, endi biz bu yerda termiz misolida keltirib qo'ya qoldik. Ya'ni o'quvchilarni noodatiy fikrlash uchun bo'yish mumkin. Masalan, bitta kitobni reklamasini qilib bering yoki aytaylik noodatiy bo'lsin, masalan, tovuq tuxumini reklama qilib bering yoki tarakanni reklama qilib bering degan nima deydi? O'sha vaziyatda qiyin vaziyatlarga tushirib qo'yib, o'sha vaziyatdan chiqib ketish yo'llarini o'ylab topadigan bir kreativ fikrlaydigan tadqiqotlarni o'tkazishimiz ham mumkin bo'ladi. Bu narsani ham tavsiya etamiz va asrga olish o'yini haqida ham biz juda ham ko'p samaraga erishgan usullardan biri asrga olish o'yini. O'sha guruhlar o'quvchilarni ikki guruhga bo'lib olib, bir-biri bilan savol javob o'tkazib, ilgari ko'pchilik bilsa kerak, yoshligimizda bo'lardi, hozirgi bolalarda ham bo'lsa kerak, oq terakmi, ko'k terak degan milliy xalq o'yinlari bo'lardi. Qator turib olib, bir-biriga sizdan bizga kim kerak deb bittasi yugurib borib o'sha go'lasa, keyin o'sha sherigini yutib olardi yoki bo'lmasa yutqizsa o'sha guruhda qolib ketardi. Xuddi shu usulga o'xshaydi asrga olish o'yini. Faqat bu yerda yugurish emas, balkim savol-javob bilan o'tkaziladi. O'sha savol-javobda agar kim g'olib bo'ladigan bo'lsa, demak, narigi guruhning bir a'zosini asirga oladi va o'sha asirga olingan guruh ikkinchi guruhning a'zosi sifatida ishtirok etadi. Va ma'lum bir 10 daqiqami, 5 daqiqami o'sha ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin kimning asirlari ko'p bo'lgan bo'lsa, o'sha guruh g'olib sanaladi. Qisqaroq qilishga harakat qildim. Mening ma'ruzam shulardan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Agar savollar bo'lsa, marhamat. Rahmat Azamat Begnarovich, har doimgidek yangiliklarga boy ma'ruza bo'ldi siz tomoningizdan. Hurmatli ishtirokchilar, ma'ruzachilarimizga savollaringiz bo'lsa, bugungi xalqaro konferensiyamizda oxirgi ma'ruza edi bu. Savollaringiz bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin. Yoki taklif, fikrlar, mulohazalar bo'lsa, ularni ham kutib qolamiz. Ushbu konferensiya ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali to'liq yoritib boriladi va o'sha yozib olingan jarayon YouTube orqali, Facebook va boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizda berib boriladi. Agar takliflaringiz bo'lsa, keyingi konferensiyalarimizda qanday mavzularni ko'tarib chiqishni xohlardingiz, shu bo'yicha fikrlaringiz bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarda ham yozib qoldirsangiz bo'ladi. Hurmatli konferensiyamiz mehmonlari va ishtirokchilari, agar savollaringiz bo'lmasa, ruxsat bersangiz, xalqaro konferensiyamizni yakunlaymiz. Xorijlik ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz, mehmonlarimiz va professorimiz Xolboy Ibragimovichga, Dilnoz Isonjonovnaga, Janita Amarasiyeva janoblariga, Toni Rose Gonzales xonimga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Shu qatorda Azamat Begnarovich, Nargiza Nimatovna, Dilnoz O'tirjonovna, sizlarga
Kattakon rahmat. Konferensiyamizni ishini yakunlaydi deb hisoblaymiz. Rahmat. Rahmat.